Steven Spielbergning g'arb tomon hikoyasi nomli kartinasi 1957 yilda shu nom bilan ishlangan muzikldan ilhomlanib yaratilgan rejissyor nyu yorkda bir biriga qarama qarshi ikki etnik jinoiy to'daga daxldor sevishganlar hikoyasi 60 yildan oshsada hanuz dolzarb deb hisoblaydi between... turli qarashli odamlar o'rtasidagi bo'linish uzoq tarixga ega 1957 yilda akulalar va jetlar o'rtasida bo'lgan ayirmachilik bugungi jamiyatda yanada kuchaygan deydi Spielberg. ekspert kleyton devisga ko'ra film oskar mukofotini qo'lga kiritish uchun jiddiy davogar raqobatda ham mehr muhabbat ustun oltmish yil avval anita rolini rita mareno ijro etgan endi bu rolni ariana deboze o'ynamoqda agar g'olib topilsa u ikkinchi plandagi rol uchun oskar olgan ikkinchi lotin amerikasi vakiliga aylanadi deydi kleyton

A lot about the dream, which is... film amerika orzusi hanuz erishish qiyin bo'lgan imkoniyatlar haqida deydi morgan adam McKay'ning yuqoriga qarama deb nomlangan satirik asari yerga yirik kometa urilishi kutilayotgan zamonni aks ettirgan leonardo DiCaprio va jennifer Lawrence dunyoni asrab qolishga uringan astronomlar rolida You know ending... filmda meril strip fojiali tahdidni inkor etgan amerika prezidenti rolini ijro etgan klayton davis nazdida asar real hayot bilan bog'liq avvaliga o'ttiz qirq daqiqa kuldim keyin axir bu ertagi kunku deya mayus tortdim deydi u ijobiy ruhdagi qirol richard filmini tanqidchilar va tomoshabinlar olqishlamoqda right now... Be... pandemiya yana kuchaygan davrda depressiyadan yiroq turish muhim deydi devis los anjelesning kompton hududidan chiqqan ikki qora tanli tennischi qizlar venus va serena vilyamslarning yulduzlikka erishishi haqidagi biografik filmda sportchilarga o'z otasi richard villyams irodali murabbiylik qiladi film prodyuseri vill smit bosh rolni ijro etgan bill Smith akademiya sovriniga jiddiy da'vogar deydi Davis. venus Williamsga ko'ra film qora tanli ayollar matonati haqida film jozibador harakatlar mukammal tasvirga ko'chgan filmda oilamiz asosiy planda umid qilamanki kartina ko'plarga ilhom bag'ishlaydi deydi Williams. Kenneth Branagh suratga olgan Belfast kartinasi tanqidchilar ijobiy baholayotgan filmlardan rejissyorning bolalik yillari kartinaga asos bo'lgan 1969 yilda 9 yoshli baddining ko'rgan kechirganlari haqida muallifning amerika ovoziga aytishcha, siyosiy va diniy tazyiqlarga qaramay film oilaviy rishtalar va jamiyat haqida film hamdardlik turlicha qarashlarga nisbatan ehtiroam va bag'ri kenglikka chorlaydi Qutublashgan bugungi dunyoda bu barchamiz uchun murakkab mavzu deydi brano dilshod asadullayev amerika ovozi uchun